Badavlat odamsiz, bolasi ishlashi kerak, og'ir joyda ishlamasligi kerak. Siz bolasizlar, u badavlat odam bolasi. Endi qo'lingizda ishlaydigan bir ishchi bola bor, u yetim, kambag'al, ha uni ayash hojati yo'q. U ishlayversin. U boyni bolasi, bu kambag'alning bolasi. Agar shu o'lchov bilan o'lchayotgan bo'lsak, birodarlar, biz hali komil musulmon bo'lmabmiz. O'sh qo'lingizda ishlaydigan yetim, kambag'al bolani yoqasi oqarmasligi kerak. Bu haddidan oshib ketadi, buni oyligini ko'tarib qo'ysam. Shuni ushlab turishlik kerak buni deyapsizmi? Demak, siz o'lchov sali johiliy o'lchov. Sizni qizingizga qattiq gapirib bo'lmaydi kuyov bola. Ammo keliningizni, o'g'lingizni nima qilsa bo'laveradi? Agar shu o'lchovda yashayotgan bo'lsangiz, hali johiliy o'lchov ekan o'lchovingiz. Allohga hali siz aziz banda bo'lmabsiz. Dini, xulqi joyida bo'lgan, amali chiroyli bo'lgan bir yigitdan qizingizga sovchi keldi. Qizingizni bermaysiz. Nimaga? Qo'li kalta ulardi. Agar shu tushuncha bilan qizini bermayotgan bo'lsa, bu otani o'lchovi johiliy ekan. Boshqa sabab ko'rsa, boshqa sababni ko'rsa, boshqa shaharda, lekin puli yo'qligini sabab qilma, birodar.